Assalomu alaykum YouTube obunachilarimiz, Xudo xohlasa Abdumalik tandirlari har doimgidek ishlar ideal holatda, orqalarini shov qo'ydik, Xudo xohlasa. Novvoy akalarimiz somonni mayda qilib aralashtirib berdi, orqani cho'tklab shov qo'ydim, Xudo xohlasa. Oldi girbollari Namangan stilda chiqdi, Xudo xohlasa. Удар. Ana tevaga loy g'isht qilamiz. G'isht terib qo'yganmiz, tagiga стяжка qilamiz hozir. Sementoy стяжка bo'ladi ichi. Sementoy qilamiz ichini. Pastini. Xudo xohlasa tandirimiz bitdi. Abdumalik tandirlar, Xudo xohlasa aloqadamiz. Nomerlarimiz 93 820 15 15. Xudo xohlasa aloqada. 2025 30 sentyabrda, Xudo xohlasa. O'zimizni yangi qo'rg'onda, Xudo xohlasa. Uchko'pirda, Xudo xohlasa. Abdumalik tandirlar.